Hey! Sarvardiyan, har qanaqa shumli kutish mumkin. To'g'ri aytasiz, xo'jayim. Men yig'iraman. Uni har bir qadamidan ko'z quloq bo'lib tur. Tushunarli-a? Tushundim, xo'jayim. Ammam qo'ng'iroq qilgandilar. Ahvolingiz yaxshimi? Ammangni bilasan-ku. Vahima qoradi. Hozir bozorlik qilib keldim. Ovqat tayyorlab beraman. Birgalashib ovqat yeymiz. Alo? Alo? Eshitdimi? Gapirsanglar-chi? Gapirasizmi, yo'qmi? Demak, bir kundan beri ichmagan. İçse o'ziga keladi, xotiromi oyi. Men senga ichadigan ahvoli yo'q deyapman. Ikkita non olginda, ko'rgani borgin. Har holda tog'ing savob bo'ladi. Zebo? Hmm? Bu gul sizga. Rahmat. Aha. Haligi Zebo, bilasizmi, sizga anchadan beri bir gap aytmoqchi edim. Qanaqa gap ekan? Hayajonlanyapman. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Nima? Hozir nima dedingiz? Sizni yaxshi ko'raman dedim. Xo'p. Bu gapni bir aytdingiz, boshqa gapirmang. Tushundingizmi, Jahongir aka? Biz siz bilan faqat do'stmiz. Kelishuvimizni unutdingizmi? Esimdan chiqqani yo'q, Zebo. Hmm. Lekin sizni sevib qolaman deb umuman o'ylamagandim. Keyingi paytlarda faqat sizni o'ylaydigan bo'lib qoldim. Yo'q. Menga bunaqa gaplarni gapirmang. Zebo, ishonasizmi? Har kuni rasmingizni chizaman. Xonamni devorlari sizni rasmingiz bilan to'lib ketgan. Unaqada yirtib tashlang. Hech qachon. Kerak bo'lsa yana chizaman. Chunki Zebo, men sizni juda ham sevaman. Bas qiling, Jahongir aka. Nimaga jahlingiz chiqyapti, Zebo? Yoki sevish shunchalik aybmi? Yo'q, ayb emas. Xo'sh. Lekin men boshqa yigitni yaxshi ko'raman, tushundingizmi? Xayr. Guliz o'zizga. To'xtang, Zebo. Nima? O'sha studentdan nimam kam meni? Qayrim kam? Siz Ikrom aka emassiz. Yaxshi qoling. Kasalim nima ekan o'zi? Hozir laboratoriyaga boramiz. Analiz topshirasiz. Keyin kasalingiz nimaligini doktorning o'zi aytadi. Shu analiz topshirmay aytsa bo'lmaydimi? Qayerim og'rishini tushuntirdim-ku. Amaki, tushuntirish boshqa, tekshirish boshqa. Qani yuring tezroq. Abbo. Bo'ling. Ha, Qudrat, nima deysan? Qayerdasiz, dada? Ertalabdan beri sizni kutyapman. Poliklinikadaman. Doktor ko'rigidan o'tyapman. Meni ishxonamga keling, o'zim tekshirib qo'yaman. Yoki tanish doktorim bor, ko'rsataman sizga, degandim-ku. Nega kelmadingiz? Bo'pti, qaysi poliklinikadasiz? Kelib yurma. Men senga yosh bola emasman. Ha deb qo'ng'iroq qilaverma? Xo'p. Bo'pti. Alo, assalomu alaykum. Nima gap, Rustam? Ish bitdimi?
Bitti hocayın. Hiç kanaka muamma çıkmadı mı? Yok hocayın, hamması joyda. Anıgı? Anam. Ha otur olmayın. Yakşı. İkrom, bugün praktikaga ham bormading? İkrom? Ey İkrom. Chunarli. Qarashlaring dastubiyobonga chiqib ketgan Majnunni qarashlariga o'xshab qopti. Nima bo'ldi? Zebo domini tugdimi? Men uchun endi Zebo yo'q. Chunarli. Demak, domini tugibdi. Zax joy topib beraymi? 2-3 kun zaxga ko'ksing bosib yotsang, yengillashasan. Men nima ahvoldaman u? Senga hazır bo'lsa bo'ldi. Ha, bo'ldi-da endi Ikrom. Xuddi dunyoda undan boshqa his qolmagandek motam tutasan. Zebo bo'lmasa boshqa bor. Meni yuragimga Zebodan boshqa qiz sig'maydi. Botir. Tinch qo'ygin. Bir pas yolg'iz qolay. Ey, bunaqa gaplarni qo'y. Shunaqa payt yoningda turmasam, qanday do'st bo'laman, ha? Ey, menga qara. Seni uyga olib ketaman. Parkentga, toqqa chiqamiz. Daryoni muz desa uda cho'milamiz. Yo'q. Menga praktikani ham, o'qishni ham keragi yo'q. Qishloqqa ketaman. Balki biroz chalg'ib Zeboni unutarman. Hey. Nima deyapsan? Mayli. Hey, to'xta. Qayerga ketyapsan? Shoshma Ikrom. Ana telefoni hali ham ochiq. Ish qilib, tinchlik bo'lsin-da. Assalomu alaykum, Nilufar opa. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshi keldingiz, Zubaydaxon? Maftunaxonni ko'rmadingizmi? Yo'q, hali kelmadilarmi? Kelmayapti-da. Narigi do'konga ham o'tmabdi. Telefonlari o'chirilgan. Hozir o'zim telefon qilib ko'raychi. Rostanam telefonlari o'chiq. Opamda bunaqa odatlari yo'q edi. Men ham shunga hayronman. Alo, kim bu? Assalomu alaykum, Shokiram aka. Men Zubaydaman. Va alaykum assalom. Maftuna opang do'kondami?
Negadir telefon ochiq. Yo'q, amaki, do'konga hali kelmadilar. Odam telefonlarga tushunmayapti. Narigi do'konimizga ham o'tmabdi. Yo'q. Qiziq. Amaki, tinchlik degan ish qilib. Ha, qizim, tinchlik. Xavotir olmang. Mayli. Do'konga ham bormabdi. O'zining telefoni o'chiq. Uydamikan. Uyda bo'lsa, nega telefonni ko'tarmayapti? Bir xabar olaychi. Abror aka. Qali, yarashibdimi? Juda ham yarashibdi. Shuni tanladingmi? Menga yoqdi. Sizgachi? Menga ham yoqdi. Zumrad, Zubayda qo'ng'iroq qilyapti. Ko'taringchi, nima gapi bor ekan? Zumrad opa? Eshitaman. Voy, kim bu? Men Abrorman. Zumrad opam yoningizdamilar? Ha, yonimda. Ularda gapim bor edi. Xo'p, hozir. Ha, gaplash. Tinchlikmi? Zubayda seni so'rayapti. Alo, opa. Maftun abam yo'qolib qolibdi. Hech qayerda yo'q ekan. Siz bilmaysiz. Nima? Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Bilmadi, meni ham xabarim yo'q. Hozir yetib boramiz. Nima gap, Zumrad? Maftun abam hech qayerda yo'q ekan. Balki uydadirlar. Hozir uylariga borib, sizga xabar qilaman. Xo'p. Akmaljon. Maftuna. Akmaljon. Maftuna. Akmaljon. Kelin. Shu yerdamisizlar? Toma. Akmaljon. Qayoqqa ketishgan ekan? Maftuna. Akmaljon.
Kelin. Akmalcan. Sen yok. Kayak etken buluş mu? Telefon ya mı uçur? Abba, ya muçuğa. Barki opa, kışlağa ketgandir. Qishloqda nima qiladi? Ana u kuni qishlog'imizni juda ham sog'indim deyapgandilar. Balki qishloqqa ketmoqchi bo'lsalar bizga aytmasmidi Zubayda? Menga qaranglar. Balki militsiyaga xabar berish kerakdir. Militsiyaga? Ha, nimadir qilish kerak-ku axir. Qo'l qovushtirib o'tiravermaymiz-ku. Bu ishga militsiyani aralashtirishga shoshilmanglar. Balki maftuna ish bilan yurgandir. Qayerdadir ushlanib qolgan bo'lishi ham mumkin. Nima qildingiz, Abror aka? Opangni tanish bilishlariga qo'ng'iroq qilishimiz kerak. Qishloqdagilardan so'ra. Balki rostdan qishloqqa ketgandir. Balki oyini yonida o'tirgandir. Unda hozir men oyimga qo'ng'iroq qilaman. Shoshma Zubay. Nimaga? Maftun opam uyimizga bormagan bo'lsalar, oyim xavotir oladilar. Ziboga qil. Xo'p, o'zim gaplashaman. Eshitaman. Nevarang bilan kelining bizni qo'limizda. Kim bu? Nevaram bilan kelinimni nima qildinglar? Hozircha hech. Ular sog'-salomat. Kelinim bilan gaplashtir. Nevaramning ovozini eshitmoqchiman. Vaqti kelguncha eshitirsan. Agar militsiyaga do'q solsang, nevarang bilan keliningni boshqa ko'rmaysan. Menga qara ablaq. Agar ularning sochidan bir tolasi to'kilsa, seni o'z qo'llarim bilan bo'g'ib o'ldiraman. Eshityapsanmi? Ablaq. İflas! Yaramaz. Uçurup koydu ya. Çok ramak ya. Kızım. Siz bir yerden ne kılıyorsunuz? Maftun apam kayırdı. Qayerdasan Zebo? Uydamisan? Ha, uydaman. Opa, inski hujjatlar. Tabriklayman. Zebo, mabodo Maftun opam uyga bormadimi? Yo'q, kelmadilar. Nima kelishlar kerakmidi? Qo'ng'iroq qilsam telefonini o'chirib qo'yibdi. Shunga uyga bordimi deb so'rayotgandim. Yo'q, kelganlar yo'q, Zumrad opa. Mayli, keyinroq gaplashamiz. Ha. Maftun opam uyga ham bormabdi. Gap bunday qizlar. Qo'l qovushtirib o'tirishdan foyda yo'q. Zumrad, biz sen bilan ketamiz. Opin qayerga borishi mumkin bo'lgan joylarni borib ko'ramiz.
Unda men ham boraman. Sumkamni olib. Yo'q. Siz shoshmang. Siz shu yerda qoling. Mabodo Maftuna do'konga qaytib kelsa, bizga xabar berasiz. Qani yur, Zumrad ketdik. Mayli, biz borib kelamiz. Yaxshi borib kelinglar. Ish qilib, tinchlik bo'lsin-da. Nega nemis Shokram aka? Opam qayerda ekan? Opang xavotirlanma qizim. Opang sopasoq. Telefonni gaplashayotganingizni eshitdim. To'g'risini ayting. Opamga nima bo'ldi? Mendan yashirmayam aka. Ayting. Qizim, xavotirlanmang. Keling, o'tiring gaplashib olamiz. Opam Rakmanjon o'g'irlab ketishdimi? Sen bu gaplarni qayerdan olding? Qo'ng'iroq qilgan odamga kelinim bilan nevaramni bir tola soch to'kilsa, bo'g'ib o'ldiraman dedingiz. Hammasini eshitdim, Shokram aka. Iltimos ayting. Iltimos, Shokram aka, mendan yashirmang. To'g'risini ayting. Oldinni ogohlantiraman. Ortiqcha harakat qilma. Bolangga jabr. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Oyjon, qo'rqityapman. Men yoningdaman bolam, qo'rqma. Siz kimsiz? Nima xohlaysiz? Ovqatlanib ol. Ortiqcha savol kerak emas. Oyjon, bu odam kim? Bilmayman bolam. Qo'rqib ketyapman, oyi. Qo'rqma bolam, yoningdaman. Bobo ikkalamizni ham qutqaradilar. Xo'p. Qo'rqma. Bitta qizni deb endi o'qishini tashlab ketmoqchimisan, Ikrom? Men o'zi Zeboning yonida bo'lish uchun o'qishga kirgandim. U esa xullas menga o'qishni ham hayotni ham qizig'i qolmadi. Qo'y bunaqa gaplarni. Vaqt har qanday dardni davolaydi. Zeboni unutasan. Boshqa qiz yuragingdan uradi. Nega tushunmaysan? Menga boshqa qizning keragi yo'q. Xo'p, o'qish tashlading deylik. Keyin nima qilasan? Qurilishda loy tashiysan? Mol boqaman, qo'y boqaman. Hammasi jonimga tegdi. Demak, qaroring qat'iy. Ketasanmi? Ketyapman. Juda yaxshi. Ha. Telefoningni berib tur. Telefonni nima qilasan? Ha, berib tur. Ber. Ma. Ma. Uydagilaringiz salom ayt do'stim. Yaxshi bo'l. Mayli. Qishloqqa o't. Vaqtim bo'lsa o'tarman. Mayli. Mayli. Sen hech qayerga ketmaysan, Ikrom. Zeboning nomeri nechida? Esimdan chiqmasdan yozib olay.
99 lek 873. Bilmayman kızım. Kelinim bilen nevaramını kim o'g'irlaganini bilmayman. Ularni qayerda saqlayotganini ham bilmaysizmi? Bilmayman. Bilsam shu yerda o'tirarmidim. Qo'l qo'shtirib o'tiraveramizmi? Ularni qutqarish uchun nimadir qilmaysizmi? Obang bilan nevaramni uyga qaytarish uchun jonimni ham beraman. Lekin nima qilishni ham bilmayapman. Siz bilmasangiz, mana men bilaman. Militsiyaga boraman. Militsiya opam bilan Akmaljonni qutqaradi. Yo'q qizim, to'xta. Menga qara qizim. Militsiyaga xabar bermaymiz. Nima uchun axir, amaki? Nima uchun? Qo'l qo'shtirib o'tiraveramizmi? Opang bilan nevaramni o'g'irlaganlar, agar militsiyaga dod solsang, ularni boshqa ko'rmaysan dedi. Nima? Unda nima qilamiz, Shukrim aka? Iltimos sizdan, ularni qutqaring. Nimadir qiling. Albatta bir narsa o'ylab topaman. Maftuna bilan Akmaljonni albatta uyga qaytaraman. Qachon amaki, qachon? Tez orada. Sen yig'lama qizim. Eng asosiysi boshimizga tushgan ko'rgunlikni hech kim bilish kerak emas. Hatto onang ham bilmasin. Tushundingmi qizim? Ha, bordim. Bording? Keyin nima? Tezroq gapirsang-chi, Mahliyo. Maftuna opam uyda yo'q ekan. Nima? Yig'layapsanmi, Mahliyo? Yo'q. Opam uydamikan? Yo'q, uyda emas ekan. Tushunarli. Hozir qayerdasan? Restoranga ketyapman. Ha, xo'p. Bo'pti. Zumrad? Nima gap? Maftuna opam uyda ham yo'q. Maftuna borishi mumkin bo'lgan joylarni tekshirdik. Hech qayerdan daraga chiqmadi. Endi qayoqqa boramiz? Mahliyoni o'zini tutish yoqmayapti menga. Mendan nimandir yashirayotgandek. Restoranga borib kelaylik. Olib ketdik. Ha, uydaman. Boshqa qayerda bo'lardim? Kasalxonaga bordingizmi? Bordim. Nima deyishdi? Hech nima. Analiz topshirtirishdi.
Cevap ertege çıkarmış. Bir günüm bihuda ketti. Analizi cevabı çıkkandan keyin doğru yoz berishadi. Aka, iltimos. Boshqa ichmang. Aroq o'lgir yaxshilikka olib kelmaydi. Ey, menga nasihat qilma? Nasihat qilganim yo'q, akam bo'lganish uchun gapiryapman. Ey, bor e. Aka. İçma dese yok muydu? Doim arazlab qo'yib qo'yadi. Tavba qildim. Yaxshi gapirsang ham yoqmaydi. Assalomu alaykum oyi. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Alaykum assalom. Ke bolam? Akam uydami? Akang do'konda emasmi? Yo'q, ertalab chiqib ketgandilar. Futbol maydonimizda ham yo'li. Yana qayerlarda sang'ib yuribdi bu bola? Qayronman. Hamayla. Kim almashtirib chiqayoyi? Shoshma. Ha? Akang mashinani nomingga o'tkazib berdimi? O'tkazib berdilar. Men kirib chiqay ichkariga oyi. Alo, eshitaman. Ayoq. Boshqa raqamga tushdingiz. Mahliyo, sen opam haqida nimadir bilasan? Yo'q, bilmayman. Bilasan. Gapirasanmi, yo'qmi? Mahliyo, nimaga jim turibsan? Gapir! Mahliyo, o'zi shundog'am yuragim siqilib ketyapti. Sen ham jim turib asabimga tegma. Iltimos, gapirsinchi. Opa. Faqat hech kimga aytmang. Xo'p, aytmayman. Gapirasam yo'qmi? Maftuna opamni o'g'irlab ketishdi. Nima? Kim? Kim o'g'irlaydi? Nimaga o'g'irlaydi? Qachon o'g'irladi? Qayerda ekan ular hozir? Bilmayman. Shokram aka ham bilmas ekan. Akmaljon kelasini o'g'irlab ketishibdi. Shukram aka boy odam. Undan pul undirish uchun ham shu ishni qilgan bo'lsa kerak. Agar Shukram aka pulni bersa, opam bilan Akmaljonni qo'yib yuborishadi.
qo'y vormasa-chi? Yaxshi niyat qil. Uf. Opa, qo'rqib ketyapman. Bas qilma, Xliyo. Yaxshi niyat qilaylik. Menga qara. Shukram aka, militsiyaga xabar bermadimi? Yo'q. Xabar bermadi. Opamni o'g'irlaganlar, agar militsiyaga aytsanglar, kelining bilan evaringni boshqa ko'rmaysan deyishdi. Eshitaman. Xayrli kun, ustoz. Ha, senmisan, Fatih? Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Ertaga bir toqqa chiqib kelmoqchi edik. Keyingi vaqtlarda juda siqildingiz. Ko'ngil yozib kelardik. Nima deysiz? Biroz chalg'irdingiz. Rahmat, Fatih. Hozir ko'nglimga qil sig'mayapti. Tinchlikmi, ustoz? Ha, tinchlik. Tinchlik. Ovozingiz g'amgin eshitilyapti. Nima bo'ldi? Ha, shunchaki oilaviy muammolar. Mayli. Keyin gaplasharmiz. Xo'p, ustoz, sog' bo'ling. Ha. Biror yordam kerak bo'lsa qo'ng'iroq qiling. Xo'p, xo'p. Zumrat opa, Shokram aka pul bermasa nima bo'ladi? Beradi. Nevarasini qutqarish uchun ham beradi. Menga qara. Oyimga aytmadingmi o'zi? Yo'q, aytganim yo'q. Oyim eshitsalar ezilib ado bo'ladilar-ku. Mahliyo, shu gap oramizda qolsin. Tushundingmi? Oyim, Mafsin opamni so'rasalar, nima deymiz? Bir nima o'ylab topamiz. Ayniqsa uyga qaytganingda ularga hech narsani sezdirmaslikka harakat qilgan. Tushundingmi? Bo'pti. Men ketdim. Xo'sh, qayoqqa boramiz? Zubayda haliyam do'konda ekan. Do'konga boraylik. Mahliyo nima dedi? Hech narsa degani yo'q. Nega unda buncha qop ketding? Shunchaki gaplashib o'tirdik. Maftun opam topilmayotganiga ozgina siqilibdi. Shunchaki gaplashdingmi yo mendan biror narsani berkityapsanmi? Sizdan nimani yashiramiz? Abror aka? Ketdingmi? Namuncha haylab qoldinglar? Do'konda ish ko'payib ketdi. Oyim qayerdalar? Oyim qo'shnidan kechib ketdilar. Ovqat yeysizlarmi? Meni qornim to'q. Siz-chi, Zubayda opa? Men ham yemayman. Mahliyo. Bugun juda ham mayiz ko'rinyapsiz. Tinchlikmi? Nima gap o'zi? Tinchlik. Ko'zlaringiz ham qizarib ketgan. Yig'ladingizmi? Qizlarim, sizlarga nima bo'lyapti?
Ha, ertalabdan kayfiyatingizlar yo'q. Tinchlikmi? Oyi, kayfiyatimiz joyida. Shunchaki mana bizga bu qizingiz kechasi bilan g'inshib chiqdi. Uxlay olmadim. Ha, Zumrat bilan birga edim. Ertalabdan kechgacha Zumrat bilan birga yurishdan boshqa ishing bormi yo yo'qmi sen bolani? İyi dada. Siz qayerga ketyapsiz? İşim bor. Hadib tergay berasanmi? Ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Otdayman. Kecha ishdan kech qaytdim. Kesa uxlab qolgan ekansiz. Gaplashish iloji bo'lmadi. Doktor nima dedi?